Ta'lim taraqqiyotning tamal toshi. Ta'lim va amaliyot integratsiyasi esa malakali kadrlar hamda o'z sohasining haqiqiy egalari yetishib chiqishini ta'minlaydi. Bugun respublikamizning barcha sohalarida yetuk malakali mutaxassislarga bo'lgan talab har qachongidan yuqori. Jumladan, O'zsuv ta'minot aksiyadorlik jamiyati tomonidan kadrlarni tayyorlash tizimini takomillashtirish, bunda mahalliy va xorijiy ta'lim muassasalari bilan hamkorlik aloqalarini o'rnatish va mustahkamlash masalalariga alohida e'tibor qaratilmoqda. Xususan tizim xodimlari mazkur yo'nalishda tahsil olayotgan talabalar uchun muntazam ravishda seminarlar, o'quv mashg'ulotlari va boshqa turli tadbirlar o'tkazib kelinmoqda. Biz dispetcherlash markazida turibmiz. Dispetcherlash markazida biz nazariy jihatdan o'qigan ma'lumotlarni amaliyotda ko'rib turmoqdamiz. Mavjud bo'lgan avariya hodisalarini tezkor bartaraf etish bo'yicha biz yaxshigina ma'lumot oldik. Bu esa bizda kelajakdagi amaliyotda qo'llamoqchi bo'lgan ishlarimizda bevosita bizga qo'llama bo'ladi desak muammo bo'lmaydi. Dispetcherlash markazida Koreya Respublikasida ishlab chiqarilgan yangi hisoblagichlar o'rnatilgan bo'lib, bu o'rnatgichlar bevosita dispetcherlash markazining o'zi bilan bevosita aloqada bo'lib turadi. Bu esa yo'qolayotgan suv miqdorini yoki bevosita paterda bo'layotgan suv miqdorini markazdan turib birdaniga boshqarsa bo'ladigan usul hisoblanadi. Dispetcherlash markazida olgan ma'lumotlarimiz aynan mening magistrlik dissertatsiyam bilan bevosita bog'liq, chunki Toshkent shahridagi 500 o'rinli bolalar tibbiyot maskanini kanalizatsiya tizimini loyihalash bo'yicha tushgan. Kanalizatsiyada bilamizki, quvurlarda bo'ladigan avariya holatlar juda ko'p bo'ladi. Bu esa aynan dispetcherlash markazidagi qaysi avariyani tochkada bo'layotganini bevosita ko'rib turishimiz mumkin. Amaliyotda bu bizga juda ham asqotadi. Bu kabi professorlarning bo'lishi biz kabi talabalarning kelajakdagi magistrlik dissertatsiyalarimizni yoqlashimizda amaliy ko'makchi bo'ladi deb o'ylayman. Bunaqa professorlar ko'proq tashkil etilsa, biz yoshlarga berilgan imkoniyatlarning yana bir durdonasi bo'ladi. Oliy ta'lim muassasasida tahsil olayotgan talaba yoshlar, professor o'qituvchilar hamda suv ta'minoti korxonalarida faoliyat yuritayotgan mutaxassislar ishtirokida bo'lib o'tgan seminarda ishtirokchilar dastlab Toshkent shahar suv ta'minoti mas'uliyati cheklangan jamiyatining dispetcherlik markazi faoliyati bilan yaqindan tanishdilar. Markazda joriy etilgan zamonaviy texnologiyalar, jumladan axborot yig'ish va dispetcherlik nazorat tizimi talabalarda katta qiziqish uyg'otdi. Ushbu tizim tarmoqlarda suv bosimini boshqarish, tarmoqlar holatini masofadan turib monitoring qilish imkonini beradi. Bu suv ta'minot aksiyadorlik jamiyati mana 2 yildirki 10 dan ortiq oliy ta'lim muassasalari bilan doimiy hamkorlikni yo'lga qo'ygan. Hamkorlikki bu ham bo'lsa kelajakda shu soha vakillarini mukammal kadr sifatida tayyorlashni o'z oldiga maqsad qilgan. Toshkent shahrida faoliyat yuritayotgan ikkita oliy ta'lim muassasalari talaba yoshlarini hamda professor ustozlarini Toshkent shahar suv ta'minoti dispetcherlik markaziga hamda Qodiriya suv inshootiga taklif qildik. Avvalambor shuni ta'kidlab o'tmoqchimanki, davlatimiz rahbarining Jizzaxga qilgan tashriflari davomida Uzunbuloq suv inshootini ochilish marosimida bevosita o'zlari suv ta'minot aksiyadorlik jamiyatining oldiga katta vazifalarni qo'yganlar. Xo'sh, ushbu SCADA tizimlarini, ushbu yangi texnologiyalarni, sohaga kirib kelayotgan yangi innovatsion texnologiyalarni ertaga kim ishlatadi, kim ulardan foydalanadi degan katta vazifalarni qo'ydilar. Suv ta'minot aksiyadorlik jamiyati rahbariyati ham ushbu vazifalardan kelib chiqib, yo'l xaritasi, aniq bir rejalar tuzgan holda ushbu tadbirlarni boshladik. Bu tadbirlarimiz davomiyligi ta'minlanadi albatta. Shundan so'ng seminar ishtirokchilari Toshkent viloyatining Qibray tumanida joylashgan Qodiriya suv tozalash inshootida bo'lishdi. Ular zamonaviy suv inshooti faoliyati, bajarilgan ishlar, suvni qayta ishlash jarayonlari va undan foydalaniladigan zamonaviy uskunalar bilan yaqindan tanishish imkoniyatiga ega bo'lishdi. Biz yana suv olish manbamiz bo'z suv kanalidan suv ko'tarib olamiz. Inshootimiz ham quvvati sutkasiga 100 ming metr kubni tashkil qiladi. Bu yerda 3 bosqichda jarayon bo'lib o'tadi. Bu yerda birinchisi yo'lda guvohi bo'lib ko'rganingizlar suvni tindirish jarayonlari bo'ladi. Uni loyqaligini tindiramiz. Undan so'ng guvohi bo'lib turgan filtrlash jarayonlari boshlanadi. Filtrdan o'tgandan keyin toza suvimizni zararsizlantirib, ochiq havzalardan xalqimizga suv yetkazib beramiz. Endi bu hozir guvohi bo'lib turganingizlar bilan katta proyekt
amalga oshish arafasida turibmiz. Prezidentimizning tashabbuslari bilan Osiyo taraqqiyot banki ishtirokida ushbu loyihalar amalga oshirilib kelmoqda. Bundan tashqari Toshkent, Qibray, Zangiota tumanlarida yana ichimlik suvlarini kengaytirish ikkinchi bosqich, uchinchi bosqich ishlari amalga oshirilib kelinmoqda. Bu yerda texnologik jarayonlarimiz hozirgi zamonaviy tipda qurilib kelmoqda. Bu yerda hamma jarayonlarimiz oldingi ishchilarimizni ish sharoitlari, ularni ergonomik omillari hisobga olingan holda, ularga avtomatik tarzda SCADA yo'nalishida boshqaruv tizimlari joriy qilingan bu yerda. Hamma olib kelingan aborodinalarimiz, jihozlarimiz asosan Yevropa standartlariga javob beradigan Fransiyadan, nasoslarimiz Germaniyadan olib kelingan va yangi tipdagi uskunalarimiz odam omiliga juda zararsiz bo'lib hisoblanadi-da. O'sha taraflari bilan ustunliklarimiz oshib bormoqda. Joyda yangi o'quv mashg'ulotlarini tashkil qilish niyatimiz bor. Oliy ta'lim muassasalaridagi injenerlarimizni amaliy tarzda o'qitib, ularni kelajakda yangi qurilayotgan, qurilib bitkazilayotgan shunaqangi suv inshootlarimizga, gidro inshootlarimizga kerakli mutaxassis qilib yetkazish samara beradi deb o'ylayman. Bugungi kunda umumiy qiymati 12.010 dan 3 million dollarga teng loyiha doirasida qurilish montaj ishlari deyarli yakuniga yetkazilgan. Har biri 3000 metr kub bo'lgan ikkita rezervuarga tegishli inshoot bir kunda 100 ming metr kub suvni qayta tozalash quvvatiga ega. Ishtirokchilarga viloyat aholisining ichimlik suvi ta'minoti yaxshilash borasida amalga oshirilayotgan boshqa loyihalar to'g'risida ham batafsil ma'lumot berildi. Ayni yo'nalishda oliy ta'limda olingan nazariy bilim bilan amaliyotni uyg'unligini sezish mumkin. Professor o'qituvchilarimiz bilan bo'lgan suhbatda ham bu yaqqol o'z ifodasini topdi. Mamlakatimizda so'nggi yillarda suv ta'minoti, aholini ichimlik suv bilan ta'minlash, aholini toza, xavfsiz ichimlik suv bilan ta'minlash borasida salmoqli ishlar amalga oshirilmoqda. Mana bularni isboti sifatida suv ta'minoti aksionerlik jamiyati tomonidan uyushtirilgan talabalar uchun oliy ta'lim muassasalarini, ya'ni mana shu suv ta'minoti oqova suvlarni oqizish tizimlariga oid talabalarni tayyorlash bo'yicha institut talabalariga va professor o'qituvchilarga uyushtirilgan ekskursiya ham albatta bu ishlarni isboti sifatida ko'rishimiz mumkin. Institutda suv ta'minoti oqova suvlarni oqizish, suv ta'minoti oqova suvlarni oqizish tizimlarini loyihalashtirish va eksploatatsiya qilish bo'yicha kadrlarni tayyorlab boramiz. Bundan tashqari u yo'nalish bo'yicha bizni qo'shma ta'lim dasturlarimiz bor. Bu qo'shma ta'lim dasturlarimiz Belarusiya Milliy texnika universiteti bilan, ya'ni 2+2, Polshani Belostok texnika universiteti bilan suv ta'minoti oqova suvlarni oqizish tizimlari bo'yicha kadrlarni tayyorlashni yo'lga qo'yganmiz. Albatta bu kadrlarimiz mana shunaqa suv ta'minoti tizimiga, oqova suvlarni tozalash tizimlariga qaratilayotgan ishlarni guvoh sifatida mana bugungi uyushtirilgan ekskursiyani ko'rishimiz mumkinki, Qodiriya suv olish inshootida yangi tizim joriy etilganligini. Maqsad albatta mana shu sohada kadrlarni tayyorlash, yetuk kadrlarni tayyorlash. Chunki bu sohada hali yechilmagan muammolarimiz ko'p. Mana shu muammolarni yechishda albatta mana shunaqa amaliy jarayonlarni ko'rish, talabalar xulosa chiqarish, ko'rish, tushunchalar hosil qilish men o'ylaymanki, mana shu kadrlarni tayyorlashda juda ham yaxshi asos bo'la oladi. Olgan nazariy bilimlarni amaliyot bilan bog'lash, amaliy jarayonlarda o'zini ko'rish albatta bu yaxshi natija beradi deb o'ylayman. Kelajakda bo'lgan narsalarni o'zini ilmiy ishlarida, o'zini magistrlik ishlarida foydalanishadi. Bu albatta bu foydalanilgan ilmiy ishlar, qilingan ishlar bu sohani rivojlantirishga o'zini hissasini qo'shadi deb o'ylayman. Mana shu integratsiya jarayoni, ya'ni amaliyot bilan nazariy jarayonni bog'lashuvi, ya'ni uyg'unlashuvi mana shu yerda ko'rishimiz mumkin. Bu uyg'unlashuv men o'ylaymanki, talabalarni kelajakda mana shu sohada yetuk kadr bo'lib yetishida asos bo'la oladi. Ma'lumot berilishicha, inshootda jami 8 ta suv quvuri mavjud bo'lib, barchasiga elektron suv sarfini hisoblash uskunalari o'rnatilgan. Bundan tashqari, inshoot tarkibi 9 ta bo'limdan iborat. Unda 2 ta suv tindirish havzasi, 2 ta suv ko'tarish stansiyasi, xlorlash va boshqa bo'limlarni o'z ichiga oladi. Talabalar ushbu bo'limlar bilan yaqindan tanishib, amaliyot jarayonini ushbu inshootda o'tashga qiziqish bildirishdi. O'qishimiz davomida bakalavriat, magistratura bosqichlarida bizga nazariy bilimlar bu borada berib borilgan. Suv qanday tozalanadi,
qanday mahsulotlar ishlatiladi, qanday koagulyantlar qo'shiladi, qanday filtrlash jarayonlaridan o'tadi. Bizga bu borada to'liq nazariy bilimlar berib borilgan. Hozirgi kunda bu tozalash inshootiga kelib, o'z ko'zimiz bilan nazariy bilimlarimizni amaliy jihatdan mustahkamlab oldik desam mubolag'a bo'lmaydi. Qayd etilishicha, Qodiriga suv tozalash inshootida loyiha doirasida qurilayotgan 27 ta bino inshootlarda qurilish montaj ishlari 99%ga amalga oshirilgan. Texnologik obyektlarda ham sinov ishlari tashkil etilmoqda. Shu bilan bir qatorda obodonlashtirish ishlari ham jadal davom ettirilyapti. O'ylaymizki, bu kabi o'quv seminarlar talaba yoshlarni kelajakda yetuk kadrlar bo'lib yetishida katta tajriba maktabi bo'ladi.